Xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirning birinchi bosqichi doirasida kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat bojxona boshqarmasi hamkorligida navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Aniqlanishicha, 1997-yilda tug'ilgan ayol hamda 1989 va 1997-yillarda tug'ilgan erkaklar Andijon shahrida ko'p miqdordagi tropikamid va pregabalin nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini qonunga xilof ravishda saqlab, ularni boshqa shaxslarga o'tkazish maqsadida olib ketayotgan vaqtida huquqni himoya qiluvchi organ xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Xolislar ishtirokida ko'zdan kechirish jarayonida ayolning qo'lidagi ikkita polimer paketdan jami 3428 dona regapen hamda 1100 dona tropikamid nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositasi aniqlandi. 1997-yilda tug'ilgan erkakning paketidan 50 dona tropikamid dori vositasi, cho'ntagidan esa plastik idishda noma'lum suyuqlik, uning 12 rusumli avtomashinasidan 5 dona oq qizil rangli noma'lum kapsula borligi ma'lum bo'ldi. 1989-yilda tug'ilgan erkakning cho'ntagidan shisha idishda noma'lum suyuqlik, uning boshqaruvidagi Damas avtomashinasidan esa 8 dona regapen kapsulasi topilgan. Tezkor tadbir davom ettirilib, 1997-yilda tug'ilgan ayolning uyidan qo'shimcha ravishda 300 dona tropikamid hamda 1652 dona regapen nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. O'tkazilgan ushbu tezkor tadbir natijasida 6500 donaga yaqin kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasining oldi olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Agarda siz ham shubhali faoliyat yoki shaxslar haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, Stop Narkobot Telegram kanaliga yoki ekranda ko'rsatilgan call center ishonch telefon raqamlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz.